Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib borayotgan aziz tinglovchi. Iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib, bizning kanalga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Savdoda pixini yorgan juda o'ziga to'q, badavlat, ko'plab Avropa davlatlari bilan oldi-berdi qilib turadigan bir tanish akamiz Germaniyaga safari haqida aytib berdi. Germaniyaga bordim. Kutib olishdi. Partnyorlarimiz orasida islomni qabul qilgan nemislar bor ekan. Ular bilan yaqindan tanishdik. Ular menga qandaydir chaqnagan ko'zlari bilan qarab, Buxoriy yurtidan ekanligimni bilib, diniy mavzularda gaplashgisi kelardi. Men esa suhbatni savdo-sotiq, biznes mavzularga olib qochardim. Chunki diniy mavzuda umuman bilimga ega emasman. Xullas, ertasiga juma kuni bo'ldi. Birgalashib masjidga, jumaga borishga kelishdik. Mezbonlar kelib, meni mehmonxonadan olib ketishdi. Germaniyada turli masjidlar bor. Turklarniki, arablarniki va hokazo. Biz borganimiz aynan nemis musulmonlarniki ekan. Masjidga kirsak, jamoat asosan islomni qabul qilgan nemislar va yevropaliklardan iborat ekan. Biznes partnyorlarim imomning oldiga borishdi-da nimalarnidir aytishdi. Ma'ruza boshlandi nemis tilida. Mana bugun masjidimizga qutluq qadamlari bilan Buxoriy yurtidan mehmon tashrif buyuribdi. Allohga hamdlar bo'lsin. Buxoriy avlodi turganda men imomlik qilishga xijolat bo'laman va hurmat bilan mehmonni mehrobga taklif qilaman. Hamma jim. Masjidda sukunat. Barchaning hayratli nigohi menga tikilgan. Yo Rab, yerni yorgin. Undan ko'ra men o'sha yerga kirib ketay. Axir umrim bino bo'lib bir rakat namoz o'qimaganman. Qanday qilib imomlik qilaman? Bunday sharmandalikdan qanday qutulaman? Xullas, oradan qancha vaqt o'tganini bilmayman. O'zimni qo'lga olishga harakat qilib, turli bahonalar bilan valdirab partnyorlarimga bir amallab tushuntirdim. Namozni qay tarzda o'qidim, masjiddan qay tarzda chiqdim bilmayman. Sovuq ter oqishdan to'xtamas edi. Germaniyaga qaytib borishga betim qolmadi. Namoz o'qishni o'rganyapman. 5 vaqt namozni masjidda o'qishga harakat qilyapman. Lekin bularning hammasini o'rgangan taqdirimda ham Buxoriy avlodi bo'la olmasligim aniq. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.